Hamma salom obunachilar. Sizlar uchun ming rahmat. Mana kanalimda allaqachon mana shu obunachi bo'ldi. 101 ta. Bu ayni men uchun eng zo'r natija. Men 100 ta obunachi yig'ishni rosa kutib turdim. Endi maqsad 120 ta obunachi yig'ish obunachilar. Sizlarga ishonaman. Men hozir bitta konkurs o'tkazmoqchiman kanalimda. Mana hozir ko'zinglarni yonida qo'yaman demayman, shu rasmi qoladi. Mana. Mana. Hop. Hozir kanalda rasmini o'chirib yuboray dedim. Hop, obunachilar. Mana hozir 101 ta video. Hop, sizlardan iltimosga mana shu videoga bitta dona like bosib qo'yinglar. Iltimos qilib so'rayman. Bir dona like. Biz Minecraft o'ynaymiz. Bedrock. Hop. Hozir bitta konkurs o'tkazaman. Kim agar shu konkursda, hop, mana konkurs hop kanal nomi nima bo'lsin. Hop, mana shu konkursdan kimni nomi yaxshi va chiroyli bo'lsa, ashu aytgan nomni men shaxsan YouTube kanalimga qo'yaman. Qalay? Mana kanal nomi nima bo'lsin? Mana shuni to'xtanglarda. Nima bo'lsin? Yozib qo'ying. Bo'ldi. Kanal nomi nima bo'lsin yozib qo'ying. Mana kommentariya bor. Mana bemalol yozib bildirib qo'yishinglar mumkin. Kommentariya qayerda, men qanday yozaman deb qiynalmasdan mana shu yerdasizlar sizlar va mana shu mana xuddi mana shu ulashish yerini yonrog'ida mana bu like yeri, mana bu yerda kommentariya. Obunachilar, xullas shunday kirasizlarda kuturasizlarda fikr bildirish degan joyi chiqadi va bemalol fikringlarni bildiraverasizlar. Mana shu videoyim nechta like? Hop. Mayli, hamma xayr.